Ина qomat, ина bo'y, ина bazm, ина to'y. Ина qomat, ина bo'y, ина bazm, ина to'y. Ko'z oldimda mo'jiza, ko'z oldimda mo'jiza. Ne balo bu, ne balo bu, ne deya bu xo'sh. Alalay lalay, ratalalay lalay. Alalay lalay, ratalalay lalay. Arvaçı meni daim, kızlar bana kayım. Arvaçı meni daim, ey, kızlar bana kayım. Bir kızını vermese, bir kızını vermese, ey, Allah basmay Xudayım, köçersin daim. Alalay lalay, ratalalay lalay. Alalay lalay, ratalalay lalay. Ay yaşa. Qani marhamat, taklif qilamiz. Ko'zlaringiz oydin bo'lsin deymiz. Ay, ay. Qara cücüne canım, sözü sözüne canım. Qara cücüne canım, ey, sözü sözüne canım. Yüreğim oynaklıydı, yüreğim oynaklıydı, ey. Seni görgen zamanım, bizni görgen zamanım, ey. Alalay lalay, rakalalay lalay. Alalay lalay, rakalalay lalay. Aka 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 ey, vaka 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 ey. Aka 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 işte, vaka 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 ey. Sabahlarda kaynatamam çayımı, Nazvay bilen serin yatkan çayımı. Ay sabahlarda kaynatamam çayımı, Nazvay bilen serin yatkan çayımı. Kızlar kızı kumandıran, kızlar çağıraman işi karan ayımı. Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gel gariye, kara göz gel gariye. Ala göz boy boy, kara göz boy boy, ala göz gel gariye, kara göz gel gariye. Talabamiz adaylardan tabriklaymiz. Ko'zlaringiz oydin bo'lsin. Samolyotni ullisini mingaysan, tugmalari oltin kostyum kiygaysan. Samolyotni zarasini mingaysan, tugmalari oltin kostyum kiygaysan. Maqsadlarim meni o'zim yoqmas, o'zimdan boshqada hech bilmaysan. Ala ko'z boy boy, qara ko'z boy boy, ala ko'z gel qariye, qara ko'z gel qariye. Ala ko'z boy boy, qara ko'z boy boy, ala ko'z gel qariye, qara ko'z gel qariye. Ko'zlaringiz oydin bo'lsin deymiz. Tabriklaymiz. To'y muborak bo'lsin. Odalarimiz tanishmoq. Düsür düsür qadamına, yolda tikan girmegay. Düsür düsür qadamına, yolda tikan girmegay. Yüzü qatlı bendeler sana yüzü demegay. Bana bergen vədələrni başqalara vermegay. Ala göz boy boy, qara göz boy boy, ala göz gel beriye, qara göz gel beriye. Ala göz boy boy, qara göz boy boy, ala göz gel beriye, qara göz gel beriye. Ana bir sum aylanmasi bo'ladi ekan. Rahmat Rasul aka, boshingiz omon bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli aziz otaxonlarimiz, aziz onaxonlarimiz, uzoq yaqindan kelgan aziz mehmonlarimiz, mana bugungi boshlayotgan ajoyib bir to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Avaz Betoplos xulosini tabriklaymiz to'ylar bilan. Boshlayotgan to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Kelin muborak bo'lsin, kelinning xizmatlari mana shu xonadonga, mana shu uyga yurtga bo'lsin. Yoshlarimiz qo'sha qarasi deymiz. Onaxonlarimizni taklif qilamiz, marhamat, chiroyli qilib mana shu kelinimizni mashinadan tushiringlar. Tabriklaymiz, sho'paralarimizni xizmat ko'rgan barchangizga kattakon rahmat. Ulug'bek akamizni, Samonaxon akamiz tabriklaymiz, butun og'aylar mana shu to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Kelin muborak bo'lsin, kelinning xizmatlari bo'lsin. Yoshlarimiz qo'sha qarasi deymiz. Qutli qadam ila bugun kelin kelibdi, mehmon emas, mezbon kelin kelibdi. Xizmatlarini tabarruk deb qarang azizlar, bugun mana shu xonadonga qutli qadam ila kelin kelibdi. Oq niyatli otaxonlar orzusi shu to'yi. Oq yurt bergan onaxonlar orzusi shu to'y to'yxonaga qo'ygan qadaming muborak bo'lsin keladi. Doim shodlik va to'y ko'rsin ko'zaga. Mo'l bo'lsin nasiba ham rizq ro'ziga. To'y bo'lsin shu aziz otaxonlaringiz, aziz onaxonlarga yengilib jo'rdan ta'zim qiling keladi. To'ylar muborak bo'lsin, qarindoshlarga qirrab kelamiz, tabriklaymiz albatta. Kelin muborak bo'lsin, kelinning xizmatlari bo'lsin. Yoshlarimiz qo'sha qarasin deymiz. Tabriklaymiz, yana bir bora to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Bu aziz dunyodan mening siri o'tgan otaxonlar o'tgan, onaxonlar o'tgani. Ota-boy otamiz Darmajanamiz ularga, So'najanamiz, Norinboy otamiz ularga, Bekajon momomiz ularga, Xonimjon onangiz ularga egilib yurtdan ta'zim qilib keladi. Ota boboning xo'ja meros o'tganini yod etmag'in. Har biriga aytmoq so'ng ularni shariatda yetib ketgan. Shodmonjon mayuz ularga, Madrimboy doimiz ularga, Asmat doimiz ularga, Yo'ldoshboy akangiz, Saparboy akamiz ularga, Siydamat og'amiz ularga, Yaqubboy og'amiz, Seyitjon doimiz ularga, O'g'iljon yangamiz, Amatjon doimiz ularga, Darmajin ammangiz, Xayrli og'amiz ularga, Bozorboy og'amiz ularga egilib yurtdan ta'zim qiling keladi. Boqqa kirib gullarim termay ketgani, ekin ekilim o'rmay ketgani, farzand ko'rib to'ylaring ko'rmay ketgani, Bektosh og'amiz ularga, Darmonjon ammamiz ularga egilib yurtdan ta'zim qiling keladi. Ana shu o'tgan insonlar shod bo'lsin, ham joy jannatda bo'lsin deb biz yana bir juftdan egilib ta'zim qiling keladi. Qaynotang markazi xizmatida bo'la, qalbi ochiq, ko'ngli ochiq xizmatida bo'la, ota rozi, xudo rozi xizmatida bo'l deya qaynotangiz Ulug'bek otangizni hurmatlariga egilib juftdan ta'zim qiling keladi. Kundan saqlab soya bo'lgani, suvdan saqlab parvona bo'lgani, mehr qo'ygil o'z onangdek qaynonangiz Tamoraxon onangizni hurmatlariga egilib juftdan ta'zim qiling keladi. Baxt topgaysan sunakdan kelinchagi. Nasib qilib evritsin beshta farzand ko'rsang yana to'y berajak deya. Yomot otangizni hurmatlariga, Jumagul ammamizni hurmatlariga, Jumaboy otamizni hurmatlariga, Maryamjon onangiz, Qo'shnazar og'amizni hurmatlariga, Muyassarxon ammamizni hurmatlariga, Yusufboy doyimiz, Gulara xolamizni hurmatlariga, Amrabek otangizni hurmatlariga, Javorjon onamizni hurmatlariga, Oybek otangiz, Zevarjon onangizni hurmatlariga juftani, Alisher og'amiz, Zulxumor ammamizni hurmatlariga, Umurbek otangizni hurmatlariga juftani, Azamatjon og'amizni hurmatlariga juftani, Oyguljon biylarimiz, Boltabeka momomizni hurmatlariga, San'atchin og'amiz, Hafiza xolamizni hurmatlariga, Mardonbek ag'amiz Mahbubaxon akamizni hurmatlariga juftani. Kumishay xolamiz Qadamboy ag'amizni hurmatlariga. Quvondiq ag'amiz Sabaxot biylarimiz hurmatlariga. Husniddin ag'amizni hurmatlariga. Risolatxon biylarimiz Mahliyaxon akamiz Nurmurod ag'amiz Muborak akamizni hurmatlariga juftani. Sahibjon kuyovlarimiz Sarvarbek ag'amiz Nizomiddin ag'amiz To'lqinboy kuyovlaringizni hurmatlariga. Nargizaxon akamizni hurmatlariga yengilib egilib juftdan ta'zim qilaman kelini. Kelinchakdan o'rgilay, doim xizmatini ko'ray, salomiga bir ko'ylak berayin deb turgani. Feruzaxon akamizni hurmatlariga, Masurbek kuyovlarimizni hurmatlariga, Otavoy og'amizni hurmatlariga, qaynog'amizni hurmatlariga, qaynog'amizni hurmatlariga, Mubinaxon Miraziz ukamizni hurmatlariga juftani, Ozodaxon singizni hurmatlariga, Bekzodbek Boburjon ukamizni hurmatlariga, Umurbek ukangiz hurmatlariga juftani, Umidjon ukamizni hurmatlariga, O'tkirbekni hurmatlariga, Maftunaxon Barnaxon Suhrobni hurmatlariga juftani, Mirzobek Musobekni hurmatlariga, Sulaymon Mustafoni hurmatlariga, Kenjabekni hurmatlariga, Behruzbek So'g'diyonani hurmatlariga juftani, Gulnur singizni hurmatlariga, Humoyun ukamiz Yulixon ukangizni hurmatlariga, Murodjon hurmatlariga juftani, Jumobek ammamiz Ochilbek ag'amiz Qurbon ammamizni hurmatlariga, Sultonbosh ammamiz Botirvoy ag'amizni hurmatlariga egilib egilib juftdan ta'zim qilingan. Sheyxnazar daylarimiz bor ekan Turkmanistondan kelgan mehmonimiz. Dilshodbek ag'amiz Sodashin opamizni hurmatlariga, Guloyni hurmatlariga, Guliston akamizni hurmatlariga, Zarafshonni hurmatlariga, Hayitgul akamizni hurmatlariga, Guliston akamizni hurmatlariga juftani, Sulton Murod ag'amizni hurmatlariga, Dushanboy ag'amiz, Xudovardi ag'amizni hurmatlariga, Botirvoy ag'amiz, Aminboy ag'amiz, Olmaxon akamizni hurmatlariga juftani, Shomiljon ag'amizni hurmatlariga, Javorjon akamiz, Sherifboy ag'amiz Gulshod hurmatlariga egilib egilib juftdan ta'zim qiling keladi. Gulshod xolamizni hurmatlariga yana juftdan egilib egilib ta'zim qiling keladi. Tilang tosh tirbandlaring ko'p bo'lsin. El yurtga xizmatlaring ko'p bo'lsin. Egiz egiz farzandlaring ko'p bo'lsin deb turgani Bayramgul biyimizni hurmatlariga, Namonaxon biyimizni hurmatlariga juftani, Olimboy ag'amiz, Ravshanboy ag'amizni hurmatlariga, Maqsudaxon biylarimiz, Qo'zivoy ag'amizni hurmatlariga, Nigaraxon biylarimiz, Sardorbek ag'amiz, Sanobar biyimizni hurmatlariga, O'ytonboy ag'amiz, Qunduzxon biyimizni hurmatlariga, Zaxichin ag'amiz, Muqaddam biylarimizni hurmatlariga, Bomurod ag'amizni hurmatlariga juftani, Shahstaxon biyimizni hurmatlariga, Abrorbek ag'amiz, Nilufar xon biylarimiz, Sherpacha anamizni hurmatlariga, Ro'zigul biylarimiz, Rag'atchi anamiz, Shuhratbek ag'amizni hurmatlariga, Ilhomboy doyimiz, Muborak biylarimiz, O'ktamboy ag'amiz, Oybiy xolamizni hurmatlariga, Muzaffar ag'amizni hurmatlariga, Qizlargul xolamizni hurmatlariga, Hamdonboy doyimiz, Malikajon biyimizni hurmatlariga juftani, Bekchanboy ag'amiz, Dilnozaxon biyimizni hurmatlariga, Ibrohim og'amiz hurmatlariga juftani, Manzuraxon biylarimiz, Otabek ag'amiz, Dilorom biyimizni hurmatlariga, Zokirbek ag'amiz, Farag'ot biylarimiz, Amonboy ag'amiz, Iradaxon biylarimiz, Jonibek ag'amizni hurmatlariga, Muhabbatjon biyimizni hurmatlariga juftani, Bankbulat ag'amiz, Nasiba xolamizni hurmatlariga, Shonazar doylarimiz, Adolatxon biyimizni hurmatlariga, Sahiba xolamiz, Zaxichin ag'amizni hurmatlariga, Zevarjon onamizni hurmatlariga, Yo'ldoshboy otamiz, Javlonbek ag'amiz, Xolidaxon xolamizni hurmatlariga, Rahmatchin ag'amiz, Shahsanam biyimizni hurmatlariga juftani, Tursunboy ag'amiz, Zebisino biyimizni hurmatlariga, Irodaxon akamiz, Jo'rabek ag'amizni hurmatlariga, Ixlosbek ag'amiz, Go'zalxon akamiz, Qahramon ag'amiz, Marhabo biylarimiz, Zaxichin ag'amiz, Mohiraxon biyimizni hurmatlariga egilib egilib juftdan ta'zim qiling keladi. Sen kelin bo'ldim suyanchig'i darmoni, Xolid joningni qoshi ko'zingni qurboni deya. Eng yaqin do'stlar bor ekani. G'ayratchin ag'amizni hurmatlariga, Nigaraxon biylarimiz, Azamatchin ag'amiz, Dilfuzaxon biylarimiz, Muqaddas akamizni hurmatlariga, Muhiddin og'amizni hurmatlariga, Ikromboy og'amiz, Mehribon akamiz, Oybek og'amiz, Oyposhsha akamizni hurmatlariga, Inoyat og'amiz, Salomat akamiz, Nodirbek og'amiz, Quvonch akamizni hurmatlariga, Ixtiyorbek og'amiz, Dilfuzaxon akamizni hurmatlariga, Ulug'bek og'amiz, Mayaxon akamizni hurmatlariga, Otaxon og'amiz, Shukurjon akamizni hurmatlariga, Maqsudjon og'amiz, Oysulton biylarimiz, Rimboy og'amiz bor ekan, zemlebellarimiz. Yaqinroq kelamiz. Tabriklaymiz albatta to'ylar bilan. Nasiba sabab quda andalar to'y xizmatida kundosh ko'rdilar deya. Mansurbek og'amiz, Feruzaxon akamizni hurmatlariga, Nasibaxon akamiz, Zaynabboy og'amizni hurmatlariga, Shuhrat og'amiz, To'xtajon opamizni hurmatlariga, Marhabo akamizni hurmatlariga juftani, Xolmat og'amiz, Zulxumor akamizni hurmatlariga juftani, Muyassarxon akamiz, Ro'zimboy og'amizni hurmatlariga, Erkinboy og'amiz, Marhabo akamizni hurmatlariga, Gulsaraxon onamizni hurmatlariga juftani, Feruzaxon onangiz, Ravshanbek og'amizni hurmatlariga, Farhad og'amiz, Darmonjon akamiz, Baxtiyor og'amiz, Faridaxon akamizni hurmatlariga, Ilhomboy og'amiz, Orzugul akamiz hurmatlariga juftani, Oliya xolamizni hurmatlariga, Oshajon xolamizni hurmatlariga, Odilbek og'amiz, Nigaraxon biyimizni hurmatlariga juftani, Davronboy og'amiz, Nigaraxon biyimizni hurmatlariga, Arslonbek og'amiz, Malahat akamizni hurmatlariga, Sherifboy og'amiz, Muhayyaxon akamiz, Polvonbek og'amiz, Umidaxon akamiz, Ozodjon og'amiz, Nazokat akamizni hurmatlariga, Maqsudjon og'amizni hurmatlariga, Dilfuzaxon biyimizni hurmatlariga egilib egilib juftdan ta'zim qiling kelini. So'zlaringda kelin shakar qand bo'lsin. Qalbing doimo ilishida baland bo'lsin. Xizmatlaring el aro yuksak bo'lsin deb turgan Turkmanistondan kelgan mehmonlar bor ekan, ana shu mehmonlar hurmatlariga egilib egilib juftdan ta'zim qiling kelini. Otajon doimizni hurmatlariga, Bog'dogul biyimizni hurmatlariga, O'rab dayimizni hurmatlariga, Xilaraxon biyimizni hurmatlariga, Amina xolamizni hurmatlariga, Tamara xolamiz, Ibrohim doyimizni hurmatlariga juftani, Gulzira xolamiz, Farhatjon doyimizni hurmatlariga, Omonjon xolamizni hurmatlariga, Yusufboy doyimizni hurmatlariga, Zamira xolamiz, Otaxon doylarimizni hurmatlariga egilib egilib juftdan ta'zim qiling keladi. Tanib olgan ota onangni uyini shunday kunda qutlab kelgan to'yingni deya. Xo'jalidan kelgan mehmonlar bor ekan. Narvoydan yaqinroq kelamiz, Xo'jalidan kelgan mehmonlarimiz. Gulchehra xolamiz, yaqinroq kelamiz, tabriklaymiz. Xo'jayoz doylarimiz, Baxtigul biyimizni hurmatlariga, Abdurim doylarimiz, Saodatjon chechamizni hurmatlariga, Nuriddin doylarimiz, Dilfuzaxon chechamizni hurmatlariga juftani, Zaynabjon Saodatjon xolamizni hurmatlariga, Amashin og'amiz, Baxtiyor og'amizni hurmatlariga juftani, Xudiyor og'amiz, Intizorxon akamizni hurmatlariga, Nazokat akamiz, Yangiboy og'amizni hurmatlariga, Arturbek og'amiz, Gavarjon biylarimiz, Bahodir og'amiz, Salomat biylarimiz, Iskandar og'amiz, To'tijon biylarimiz, Jamilaxon akamizni hurmatlariga, Farhatjon og'amizni hurmatlariga juftani, Zamiraxon akamiz, Dilmurod og'amizni hurmatlariga, Dilshodbek og'amiz, Zumrad biylarimiz, Muhayyaxon, Surayyaxon akalarimiz bor ekan, yaqinroq kelamiz. Sherzodbek og'amiz, Mohiraxon biylarimiz, Sanjarbek og'amiz, Sahibajon biylarimiz, Sardorbek og'amiz, Umidaxon biyimizni hurmatlariga, Saparvoy otangiz, O'g'iljon onamizni hurmatlariga, Muqaddas xon biylarimiz, Rufatjon ukamizni hurmatlariga, Sabohat biylarimiz, Otis og'amizni hurmatlariga, Ixtiyorbek og'amiz, Adolatxon biylarimiz, Ro'zimboy og'amiz, Diloramxon biyimizni hurmatlariga egilib egilib juftdan ta'zim qiling keladi. Mana shu to'yda xizmat ko'rgan Azimboy og'amiz, Oyguljon biylarimiz, yaqinroq kelamiz, tabriklaymiz albatta, to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Senga atab shinam xona bezatgani, mehmon kutib dasturxon tuzatgani, kelganlarni xursand qilib kuzatgani Jumoy otamiz, Norguljonamiz bor ekan, yaqinroq kelamiz. Botirvoy ukamizni hurmatlariga, Oydinjon onamizni hurmatlariga juftani, Umurbek og'amiz, Norguljon onamizni hurmatlariga, Allovergan otamiz, Gularaxon onamizni hurmatlariga, Jumanazar otamiz, Anagul biylarimiz, Allovergan otamiz, Gavarjon onamizni hurmatlariga juftani, Rahatjon biylarimiz, Shamsiddin og'amizni hurmatlariga, Jasurbek og'amiz, Shirinoy biylarimiz, Tozavoy og'amiz Sanobar biylarimiz, Murachun og'amiz Matlubaxon apchamizni hurmatlariga juftana egilib egilib ta'zim qiling keladi. Maqsadbek og'amiz Saodatjon biylarimizni hurmatlariga, Baxtiyor og'amiz Zevarjon biylarimiz, Jasurbek og'amiz O'g'iljon biyimizni hurmatlariga juftana, Tohir Vargan og'amizni hurmatlariga egilib egilib Nodiraxon biyimizni hurmatlariga juftana, Shuhrat og'amiz Laylaxon biylarimiz, Xolmurod og'amiz Oybiy biyimiz hurmatlariga, Shonazar og'amiz Nigaraxon biylarimiz, Rimajon ammamiz Azamat og'amizni hurmatlariga, Darmonjon onamiz G'olibboy og'amizni hurmatlariga juftana, Nurbek og'amiz Iqboljon biylarimiz, Oybek og'amiz Tamaraxon biylarimiz, Rustamboy og'amiz Farog'at biyimizni hurmatlariga egilib egilib juftana ta'zim qiling keladi. Olma bersam olmagani, ki o'tiramiz Alibekni hurmatlariga, uning do'stlarini hurmatlariga, Doqonlarimiz Ismoil akamizni hurmatlariga, hofizlarimiz Abrozbek boshchilik san'atkorlarimizni hurmatlariga, Sinnochi og'amiz Rasulbek og'amizni hurmatlariga, professional studiyamiz Jahongir media studiyasiga egilib egilib juftana ta'zim qiling keladi. Bu aziz dunyoda hech kim ko'z ochib qilmasin. Meni qalbimda xafa bo'lmasa qolib ketgan aziz otaxonlarimizga, aziz onaxonlarimizga egilib egilib juftana ta'zim qiling keladi. Ana shu ta'zimlaringiz qabul bo'lsin, xizmatlaringiz mana shu xonadonga, mana shu yerga yurtga bo'lsin. Bir duo qilamiz mulla buva. Mulla buva bir duo qilamiz. Senin de hayrımızın Xudoyim baxtlı gelmesin. Yoshlarimiz.